Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun yana Xorazm viloyati Bog'ot tumanidan mijozimiz 952 traktorini oldi pogrudchiki bilan sotib oldilar. Hozir oldi pogrudchikini qo'yish jarayoni bo'lib turibdi. Kanalimizda yangiliklardan boxabar bo'lib qolish uchun like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Videomizni oxiridan ko'ringlar. Videomiz jarayonida pogrudchikni qo'yilish jarayonlari, nechalik yuqoriga ko'tarishi, narx-navolar to'g'risida videomiz oxirida aytib. Kids were laughing in my classes while I was scheming for the masses. Who do you think you are? Dreaming about being a big star. They say you're basic, they say you're easy. You're always riding in the backseat. Now I'm smiling from the stage while you were clapping in the nosebleeds. Thunder, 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 feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder. Ortaklayın, pogrudchikimiz ham tayyor bo'ldi. 700-800 kilo yukni bemalol 325 balandlikka yuklab berib biladi. Traktorimizning narxi 395 million, pogrudchikimizning narxi 75 million so'm. Albatta 100% to'lov bo'lsa, traktor ham pogrudchik ham sizga yetkazib beramiz. Agar leasing asosida sotib oladigan bo'lsangizlar, 25-30% boshlang'ich to'lovini to'lab, 1 yildan 5 yildan leasing yetkazib olsangizlar bo'ladi. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun ekran tenda nomerlarimizni qo'yib o'tamiz. Shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol tushunmagan savollaringizni javob olsangizlar bo'ladi.